Assalomu alaykum onajonlar. Bugungi videomiz 8 oylik bolajonlarning 1 kunlik ovqat ratsioni haqida bo'ladi. Bugungi videomiz davomida siz bugun kun davomida qanday ovqatlar bolajonimga yedirishim haqida bilib olasiz. Kunning boshida soat ertalabki 6:00 da men bolajonimga uyqusi paytida mana shunday nan yoki ona suti mahsuloti bilan bolajonimni oziqlantiraman. Ertalabki soat 9:00 paytida esa mana shunday nesli yoki frutinyani shu kabi bolalar ovqat mahsulotidan bolajonimga berishni ma'qul ko'raman. Bunda banan va turli xil mevalar mavjudligi uchun bolajonimga juda ham yoqadi. Buning uchun biz 180 gram oddiy 50 taxminan 50 gradusda qaynagan suvimizni, qaynab ilgan suvimizga mana shu kashamizdan kerakli miqdorda solib olishimiz kerak. Kashani orqa tomonini o'g'irib olganingizda xuddi mana shunday bolaga kasha taxlab berishning qanday usullari haqida gapirib o'tilgan. Kashamiz xuddi mana shunday ko'rinishda bo'ladi. Ba'zilarni mevalar turiga qarab ichining ko'rinishi har xil ko'rinishda bo'ladi. Men hozir bir qo'lda qiynalayotganim uchun sizlarga kasha tayyor bo'lgandan keyin ko'rsatishga harakat qilaman. Kashamiz 8 oylik bolalar uchun mana shunday quyuqlikda bo'lsa norma bo'lib hisoblanadi. Agar 50 gradusdan suvingiz past bo'lsa, kashalar yaxshi yorilmaydi, ya'ni yaxshi tayyor bo'lmaydi va bolalar oshqozonchasini buzib qo'yishi mumkin. Buni haroratini o'lchab olish uchun bizga aynan harorat termometri kerak emas. Bizga qoshiqchami, biron xil narsa orqali kaftimizning xuddi mana shu joyiga tomizib ko'rsak, bolada issiqligini bilib olishimiz mumkin. Kaftimiz agar shu gradusda kuysa, ya'ni iliqdan issiq bo'lsa, bu yaxshi normadagi suv bo'ladi. Bolajonlarga suv berayotgan paytimizda ham biz shunga ahamiyat berishimiz kerak. Endi mana shu kashamizni mana shu bolajonimizga berib olamiz. Sizlarga yana bir nimani aytib o'tmoqchiman. Menga mana bu qoshiqcha berishda xalaqitlik beradi, ya'ni bolamni og'ziga to'g'ri kirmaydi. Shuning uchun men mana shunday nima desam bo'ladi, dorilarni ichdan chiqadigan maxsus shprislar orqali bolajonimga berishga harakat qilib ko'raman. Bu juda ham qulay bo'lib hisoblanadi. Bolajonlarni og'zini og'ritmaydi. Bolajonlar o'zi harakat qilib, so'rib olishga harakat qiladi. Lekin bolalar kattargan sari biz bunday shprislardan voz kechishimiz kerak. Bolajonlar o'zi qoshiqcha orqali yeyishni o'rganishi kerak. Men bolajonimga xuddi mana shunday kashamizdan 180 gram faqat ertalabki soat 9:00 atrofida berishga harakat qilaman. Boshini iloji boricha ko'targan ma'qul, chunki bola og'jishi mumkin yoki bolaning og'ziga tiqilib qolishi mumkin. Mana shunday bolajonimizga berib boraman. Video davomida eng muhim narsa esimdan chiqibdi. Har bir ovqatni bolalarga tayyorlashdan oldin yaxshilab qo'llaringizni yuvib tayyorlashingiz kerak bo'ladi. Bu albatta bolajoningiz sog'ligidan xoli emas. Bolajonimni uyqusi kelib turganligi uchun kashasini oxirigacha yeya olmadi. Oz miqdorda kashasi qoldi. Buni albatta tezda o'tarishimiz kerak. Buni bolaga qaytib berish mumkin emas. Chunki 2 soatdan keyin bular achishni boshlaydi. Bola oshqozonni buzishda eng katta rol o'ynaydi bu kabi mahsulotlar. Shuning uchun 2 soatdan keyin buni albatta o'tarish kerak bo'ladi.
Bola canımızga uyqusidan oldin iloji boricha men har xil o'yinchoqlar orqali o'ynatib bolani yaxshilab charchatib olishni maqsad qilib olganman. Chunki bolajonlar uyqusi davomida uyqusi chala bo'ladi va injiqlik qilishni boshlaydi. Agar bola charchab uxlab qolsa, bu kabi narsalardan ancha yiroq bo'ladi. Meni bolajonimni tishchasi chiqayotganligi uchun ya'ni miltlari juda ham qichishni boshlayapti. O'sha uchun iloji boricha men yumshoq o'yinchoqlar berishga harakat qilaman. Mana xuddi mana shunday o'yinchoqlarni tishlash uchun juda ham qulay va bolaga juda ham yoqadigan o'yinchoqlar. Bu kabi o'yinchoqlarni har kuni ertalab iloji boricha qaynatish maqsadga muvofiq bo'ladi. Bolajonlaringiz sog'ligi uchun. Videomizni qolgan qismini ikkinchi qism qilib tayyorlayman. Ko'p qismlari sizlarni zeriktirib yormasligi uchun videomizni qolgan joyini ikkinchi, uchinchi qism qilib tayyorlayman. Chunki video cho'zilib ketsa, sizlar ham zerikib qolishinglar mumkin. Bolajonimni bir uxlatib, keyin boshqa videolarni davom ettirishga harakat qilaman.